Assalomu alaykum, do'stlar. Tornado Tuningda navbatdagi Damas mashinasi olib qolgandik. Bunga qilib bergan ishlarimizni ko'rsatib o'tib ketamiz. Videoni oxirida mashinaga qancha расход bo'lganini ham aytib o'tib ketamiz. Akalarimiz bizni YouTube'dan ko'rib, Toshkentdan kelibdilar. Toshkentdan keldilar. 2 kun Buxoroni aylanib, dam olib, mashinalar tayyor bo'ldi. Maza qilib dam olib ketyaptilar, xullas. Xo'p, mashinamiz tashqi qismi biron ish qilinmagan, faqat ichkari salonga ishlangan. Шумка larni qilib berganmiz birinchi navbatda. Торпедка miz, торпедка ni o'zi ikki слой bo'lgan, торпедка ni taglari ham bo'lgan. Pol qismi, eshiklari bir слой zo'ridan bo'lgan. Mashinamiz qora hamda to'q jigar rang bilan kombinatsiya qilib ishlab berilgan. Eshik обшивка lardan ko'rsatib o'tib ketadigan bo'lsak, eshik обшивка larimiz o'rtasi jigar rangda bo'lgan, tepalari perforatsiyalik qora кожа dan ishlangan. Juda богатый bo'lib chiqdi. Shu paytgacha qilib bergan обшивка larimni ichida eng yoqqani mana shu bo'ldi. Boshqacha turibdi. Tepalariga ham chiroyli qilib perforatsiyali кожа dan kombinatsiya qilib urib berganmiz. Ikki oldi, ikki o'rta eshigimiz shunaqa fasonda bo'lgan. Aka, kelavering. Assalomu alaykum. Rahmat, aka. Zo'r, aka, o'zi qanaqa? Akamiz yoqdimi, aka? Qanaqa bo'ldi? Gap yo'q, aka, rahmat. Sizga ham rahmat. Toshkentdan kelganingiz uchun sizga ham rahmat, aka. Boringizga shukur. Gap yo'q, aka, gap yo'q. Gap yo'q. Maza qilib aylandingizmi Buxoroni? Yaxshi, aka. Gap yo'q. Gap yo'q. Odamlar anaqa zo'r. Gap yo'q, aka, gap yo'q. Salomat bo'ling. Xo'p, сиденье чехол larimiz, сиденье чехол larimiz hammasiga tikib berganmiz. O'rtasi Xitoy materialdan bo'lgan, yonlari, pastlari эко кожа ni yaxshisidan, zo'ridan bo'lgan. Xizmat qilib beradi. Maza qilib minadilar, xudo xohlasa. Ikki oldinni 4 santimetrdan ko'tarib berganmiz. Yumshoq bo'lgan, maza qilib minadilar, xudo xohlasa. Linoleum qilib berganmiz. Linoleumimiz tepalarga ish ko'tarilgan. Rul tagini kesmasdan o'tkazib berganmiz. Xo'p, yonlari bilan yopib berganmiz. Va hamda hop. Akkumulyator joyini ham аккуратно qilib ochib qo'yganmiz. Xo'p, rullariga tikib berganmiz. O'zi скидка sini вообще boshqacha qilib berdik akamga shuncha uzoqdan kelganlari uchun. Lekin скидка dan tashqari mana bu ruli и oyoqdagi свет lari ham umuman hisoblanmagan, tekinga qilib berilgan ish bo'ladi bu. Barlar qo'yib bergan, Malibu bar. Saloni rangda bu ham. Tepasiga bar qo'yib berganmiz. Tepa barimiz qora hamda shu jigar кожа bilan kombinatsiya qilib ishlab berilgan. Pioneer 450 talik original kolonkadan qo'yib berilgan. Потолок larni qilib berganmiz, стойка lari bilan. Xo'p. Shu ishlarni qilib berganmiz. Ha, aytgancha торпедка lari, mana bu ruchkalari hammasi sepilgan. Общий расход i akamga endi скидка da qilib bergan narximiz o'zi bu 7,5 million, 8 millionga chiqadigan ish 6 million 800 ming so'mga qilib berdik hammasini. Mayli, shuncha uzoqdan bizni kuzatib kelganlar, жалко emas. Aka, O'tgan yillar, o'tgan o'tgan yillar. Sentyabrdan. Sentyabrdan, gap yo'q, aka, gap yo'q. O'zlari ham ko'rsatdi. Gap yo'q. Boringizga shukur, aka. Xo'p, aka. Yaxshi kunlaringizga xizmat qilsin, aka. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Salomat bo'ling. Tarantuling zo'r. Gap yo'q. Bu kishi bojalari, ikki boja o'sha gap Toshkentdan kelib, Ular olib kelamiz. Gap yo'q, aka, gap yo'q. Kelinglar. Salomat bo'linglar.